Vazirlar Mahkamasi haj va umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomga o'zgartirishlar kiritdi. O'zgartirishlarga ko'ra, ziyoratga bormoqchi bo'lgan O'zbekiston fuqarosi oldin hajga bormagan bo'lishi lozim. Bundan tashqari, endi mahallalarda hajga borishga nomzodlarni saralab olish uchun ishchi guruhlar tuziladi. O'zbekiston temir yo'llari shirkati Qozog'iston va Rossiyaga boruvchi reyslarga chegirmalar joriy qildi. Poyiz jo'nashidan kamida 5 kun oldin chipta olganlar 5%, 1 oy oldin chipta sotib olganlar 45%gacha arzon bahoga bilet xarid qilishi mumkin. Chegirmalar shu yilning 2-yanvaridan amal qila boshlagan. Prezident Shavkat Mirziyoyev tanqididan so'ng O'zbekiston hududidagi 54 post faoliyati tugatildi. Ichki ishlar vazirligining rasmiy veb-saytida postlar olib tashlanganidan keyingi manzara aks etgan fotosuratlarni chop qilindi. Ijtimoiy tarmoqlarida xavfsizlikni ta'minlash uchun postlarning o'rniga kuzatuv kameralarini o'rnatish taklifi yangragan.